Assalomu alaykum qadrli parvoz aka ukalar. Mana bugun yana Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani yakshanba bozoriga tashrif buyurdik. Bugun sana 14-iyun. Mana Xudo xolasa bugun sizlar bilan bozorda ko'rishib turibmiz. Sizlar bilan xo'rozlarni, makonlarni, dakan xo'rozlarni narxlarini aytib o'tishga harakat qilamiz. Sizlar bo'lsa videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Zo'r videolar hali oldinda. Mana bo'lsam ketdik. 600 ming so'm ekan ukalar, mana bu xo'rozimiz. To'liq xo'roz. Ha, To'liq xo'roz aka. Давай, 600 ming kam bor ekan. Cho'jalar nechi puldan aka, tog'a? Cho'jalar nechi puldan aka? Kami bor. 80 dan ekan, mana kami bor ekan cho'jalar. Bo'ldi. Nomer aytmaysizmi? Nechi puldan aka aka bular? 300 mingdan ayollar mana. Ikkala qiz qoldi. Nima deysiz? Ikkovi ham tug'yapti. Ikkovi ham tug'yapti mana. Nomer aytmaysizmi aka, nomer qiziqarlar. Bozor nechi pul berdi aka o'zi? Bozor 200 berdi. 200 berdi. Mana ikkala mana shu jo'ra. Nechi pul aka xo'rozlar aka? Xo'rozlar. Mana nechi pul? 800. 18 nargisichi? 1 million. Bunisi 1 million aka. Mo cho'jalarchi aka? Bular 200 dan. Birla 200 dan? 200 dan 400. Ha, 200 dan 400. Qaysi oy cho'jalar aka bu? Qaysi oydiki? Oyni bilmayman. Oyni bilmayman. O jo'ja nechi pul aka kichkina? Cho'jalar. To'rt pul ekan bu. Nechi pul? 200 kam. 200 kami. Bozor nechi pul berdi? Nechi puldan aka aka bular? Xo'roz. 300 ming makonchi. Makonchi 200 ming. Makoni 200 ming edi. Hashakilarchi aka hashakil. Bilmayman, birovniki. Ha, birovniki bular. Bozor qancha qildi o'zi aka bitta? Bozor. Bilmayman. Sizniki emasmi bular? Deyapsiz? Qaysi biri? Aytoring narxini. 300 da. 300 dan makonlar. Xo'rozchi? Xo'roz ham 300. Xo'roz ham 300 deng. Voy ham 300 mi cho'ja xo'roz? Yo'q, bizdan emas. Nechi pul? 400 kam. 400 kam bor. Naqdki. Ha, oyoq qiyshiq ekan bitta oyog'i. Barmoq ha. Ha. Mard cho'jasi ekan. Ziyoni yo'q uni. Mard cho'jasi deyapti, lekin mard cho'jasi emas ekan, bilinib turibdi. Makonlar yaxshi ekan, ukalar. Sizdanmi? Sizdanmi? Bu da ekan cho'ja. Nechi pul aka? Qaysi biri? Xo'roz. 250 ming. 250 makonlarchi? 130 ming. Makonlar 130 mingdan hashak aka. Nechi pul berdi aka xo'rozga? Xo'rozga 140 berdi bermadi. Xo'rozga 140 berishibdi aka. Makon nechi pul deyapsizlar aka? 200 de. 200. 250 deb olganlar. Nechi pul bersiz aka o'zi? Nechi pul bersiz? Uni narx ko'tarilar ekan. Nechi pul bersiz aka? Oğlay Pul bermaysizmi? 250 ming. Aka buni? Nechi pul deyapsiz? 200 ming so'm. Bozor qancha berdi aka? Uka men narxni hozir bilmayman, ukamniki hozir 500 ming narsa. Ha, bo'ldi. Aka o'zi 700 mingga. Xo'roz. To'lov xo'roz ekan. Ukalar mana qisqardi. 300 mingdan kami. Nechi pul? 300 mingdan kami bor. 300 mingdan kami bor ekan mana cho'jalar. Qaysi oydiki bular? Mart. Mart. Syomka qilyapsiz. Ha, syomka qilyapmiz YouTube'ga. Ha, siz hech kim olmayapmiz. Nimani olyapman xolos. Qiziqarlar aka, ukalar mana. Bozor qancha berdi o'zi tog'a? Bozor. Hali bergan yo'q. Hali bergani yo'q deymi? Qiziqarlar aka. 1 million kam bor ekan mana. Ha, bo'ldi. Olib boramiz endi. Mana aka ukalar. Ha, o'zingiz chiqmayapsiz. Bozor, bozor qancha qildi bozor? Bozor qilmadi, endi keldi. Bozor narsa ekan. Tule shekilli aka bu, tule shekilli. Oshidan o'tdi-da endi. Ashta, Mayda ha. chiqqanda. Ammo bir xil zo'r ekan lekin. Cho'ja qilib o'ynasa bo'ladigan ekan. O'z ko'za qilyapti bu xona. Ashta, o'zi cho'ja qiladigan ekan. Qisqalar. 500 ming. Bozor qancha qildi? Ay birachka ikkita birachka kelib 250 beraylik dedi. 250 beraylik deding. Ha, mana qisqalar. Qiziqqanlarga bu ham tulak ekan menimcha. Tulak ekan, a tog'a tulak. Yo'q, noyabrda ko'chasi, noyabrda yo'q. Yo'q, o'xshamayapti. Ko'chak. Qiziqqanlarga. Big'lari aldaydi u big'i bo'lib ham. Bo'lib ham buniki nima ekan, nima tog'a? Ha, sen. Sekin katta bo'ladigan bo'xton shekilli. Yo'q. Yo'q, bilinyapti, u basharasini aytyapti. Jo'ja. Basharasi aytyapti, basharasi. Javob jo'ja. Jo'jada. Ha, ko'tar. Obunachilar sizlar nima deysizlar mana shu kommentariy yozib o'tasizlar. Jo'jami, tulakmi mana shu? Qaranglar mana. Mana. Nima deysizlar? Kechki bu. Ha, tule. Mana. Ya bu. 500 ming. Mana 500 ming. Olacha. Bizga o'xshab ketar ekan. Bular qanchadan ekan? Tog'a? 700 dan. 700 dan? Ya odamni hech kim olmayapman. Yo'q, hech kim olganim yo'q. Yo'q. Mocho'jalarchi moli? 250. 250 dan? Buchi aka? 200 ming. Ha, yaxshi. Nomer aytmaysizlarmi, nomer? Aytmaysizlarmi? Sizdanmi bular? Qanchadan deyapsiz aka? Xo'roz 350 ming kam. Maka 200 ming, xo'roz 350 ming degan. Bozor berdimi o'zi bozor? Qiziqalagan. Ha? 500 kami bozor qancha qildi? Ha? Bunda ushlaychi. To'g'ri ushlang. Ha, toza narsa ekan. Qiziqalagan ko'laman. Qancha ekan aka bu? $100. Bozor qancha berdi o'zi? Bozor hali bergan yo'q. Hali bergan yo'q deymi? Chiroyli narsa. Tik narsa ekan. Yoshiga to'libdi? Ha, yoshiga to'lyapti. Qiziqalarga kelaman. Bekor chiqib qo'ydim. Besh kam bor. Makonchi? 300. Makon 300 deng. Bozor qancha berdi o'zi aka? Bozor bergan yo'q deng. Nomer aytmaysizmi aka, nomer? 97lik? 87lik. Ha, 87lik. 105 105 05 52 aloqa chiqasizlar. Qancha ekan tog'a? 1 million kam. 1 million kam. Bozor qancha berdi? 580. 580 beribdi bozor. Qiziqalarga keladi mana tulak ekan xo'roz. Kallalarni ko'rsatib o'tamiz. Qiziqalar. Mana yana 1 milliondan ekan. Qaysi oy, qaysi oy? Oyini aytib qo'ying. Fevral. Fevral ekan mana aka ukalar. Tog'ani o'zini olmayapmiz mana zo'r. Makonlarchi? Makonlar 300 mingdan. Makonlar 300 mingdan, xo'roz 500 ming ukalar mana kam bor ekan. Bozor qancha qildi o'zi aka? Endi keldi. Endi keldi. Telefon nomeri aytmaysizmi aka? Bo'ldi. Akalar mana qiziqqanlarga 300 ming deyapti ekan. Qaysi oyda chiqqan? Tulak ekan? Tulakka endi kelyapti. Tulak yoshiga to'lyapti ekan. Ya tulak emas. Bozor qancha qildi o'zi? Necha pul qildi? Ha? Necha pul qildi? 250. 250 qilishdi. Aka ukalar, bo'lmasam videomiz shu yerda yakunlaymiz. Xudo xohlasa sizlar uchun hamma bozordagi hamma xo'rozlarni chiroyli qilib obzor qilishga harakat qildik. Qilgan mehnatimizni qadrlagan holda videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmaslar aka ukalar. Xudo xohlasa zo'r videolar yana oldinda. Kanalimizga albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Siz bilan bizni kuzatishda davom etinglar aka ukalar. Ko'rishganda ko'rishguncha azizlar. O'tgan videoda ham like bosdilar, rahmat. Bu videoda undan ham ko'proq like bosib, podelitsa qilib obuna bo'lasizlar degan umiddamiz. Ko'rishganda ko'rishguncha azizlar. Sog' bo'linglar.